Hech qayerga bormaysan. Nega bormas ekanman, dada? Toshkentni qayerdaligini bilasanmi o'zi? Bilaman. 40 kecha 40 kunduzli yo'l. Xuddi 19 asr odamiga o'xshaysiz-a. Qancha kiyining bo'lsa, Urganchda o'ynayver. Urganchda bizga teng keladigani qolmadi. Bizga Toshkent bas kelmasa, hech kim bas kela olmaydi. Men bormasam bo'lmaydi. Voy qiz, Urganchda o'qitib qo'yganimga shukr qil. Xo'va, o'qitib qo'yibsiz. Ikki qorovul, ikki yonimda. Nima qilarimni bilmay qoldim. Onang rahmatli tili bo'lgan deydi ana. O'yingizga quvonchni, qalbingizga ishonchni olib kelar vodiy sandosi. Vodiy sadosi radiosi to'lqinlarida Botir Zokirov ijodi namunalaridan bahramand bo'ling. Balandat qo'y. Dada. Shu qo'shiqni boshqacha tinglaysiz. Eski qo'shiq. Yaxshi ko'raman. Dada. Meni ismim shu qo'shiqdanmi? Ha, shu qo'shiqdan. Men yigitlar. Shu bo'lmaydigan qo'shiqdan qizim. Har kuni shu ahvol. Tushgin daftarni hech qaramayman seni. Bu kechda yaqinda meni adoy tamom qilasanlar. Voy! Voy o'lmasam, voy men o'lay. Uxlagani qo'ymayapti buni. O'lib bo'ldim-ku. Bitta kelin olmasa, bu meydonga o'xshaydi. Hay, Akmal, mushukka talanib yotmasdan uylansang bo'lmaydimi? Oyi. Nima oyi? Internetda e'lon berganman. Sekin-sekin nomzodlarning arizasini ko'rib chiqyapman. Amerikadan 15 ta, Yevropadan 17 ta, Afrikadan esa
Yana qo'ng'iroq mi? Hozir. Alo. Dilbar? Mama, kompyuterman. Yo'q, uxlayotganim yo'q. Axir QN hayotim mazmuniga aylangan. Bo'ldi, boraman. Hozir yetib boraman, yaxshi. Bo'pti. Men aytadiganimni aytib bo'ldim. Qizim Toshkentga bormaydi. QN'ni butun mamlakat televizorda ko'radi-ya? Ko'rsa ko'raversin. Qizim bormaydi. Gap tamam. Bormaydimi? Ha. Bormaydi, ha? Mayli. Mayli bormasin. QN'ni yutqazib, sharmanda bo'lib kelaylik. Toshkentga borib, bir xorazmliklarni QN'da yutqazganini butun mamlakat ko'rib qo'ysin. Shunday xorazmliklar QN'da yutqazishibdi deb bizni masxara qilishsin. Siz ham uyingizda o'tiravering. Mazza qilib, bizni boshimiz yerga qarab turganini tomosha qilib. Agar shu qizim Rano borsa, yutamizmi? Albatta yutamiz. Albatta yutamiz. Yoniga 3-4 kishi qo'shib bersam bo'ladimi? Voy, nega bo'lmas ekan? 10 kishi qo'shib bersangiz ham mayli. 30 kishi qo'shib bersangiz ham mayli. Axir baqir chaqirib o'tiradigan muxlislar ham kerak-ku. Toshkentga borib kimga ham yalinamiz? Endi biz bir dali odam. Moskva bilan bellashaman desam, xizmatingizga tayyormiz, yoshlar. Bor ekansiz u. Bor ekansiz u. Rahmat. Alo, alo, eshitaman, Matyu, qaniysan, yaxshi rahmat, manmi, yo'ldaman, ha, nima, to'polon qilishyapti deysanmi, uyga borib gaplashib qo'yaman, kechga yaqin yetib boraman, xo'p, bo'pti, mayli. Masharif, kelin bo'ladigan qizga Toshkentda nima bor? O'qishini o'qib yuraversin. Hali kelin qilmasdan turib, dag'dag'ing olamimiz deya Mahmud. Axir o'zing aytganding-ku, Toshkentga yubormayman deb ortina. Aytgan bo'lsam aytgan durman. Lekin rektorga so'z berib qo'ydim. Tushunding? Boradi. Mana o'g'ling Sadilla, bizni haligan u Sharpolvon, Rano Toshkentga bir ketishadi. Axir, sağ olun, ko'z quloq bo'lib yurgin. Agar Ra'noni boshidan bir tola soch to'kilsa, kallam bilan javob berasan. Tushundingmi? Xo'p. Yo toba. Qizil gaplarni aytasan-da, do'stim. Senga bo'ysunmagan, bunga bo'ysunarmidim? Oladigan bo'lsa, bo'ysundirasin. Sharif! Polvon! Labbay og'a. Yaqachi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitaman, xo'jayin. Sadilla? Oy! Buyam sen bilan birga boradi. Bilib qo'y. Xo'p bo'ladi. Masharif, do'stim, bolani o'qishi bor axir. Toshkentga nima bor unga? Juda kalta o'ylaysan-da, Mahmud. Voy, seni o'g'ling meni o'g'lim emasmi? Meni qizim seni qizing emasmi, ha? Seni qarayu. To'g'ri-ku, ya, lekin mana bu yangi tikoni kalita Toshkentga haydab ketasan. Voy. Voy. Ochig'ini aytsam, mana shunaqangi mardliklaringga bormandi, oshna. Nomarddan judo bo'l, mard bilan xudo bo'l degan gaplarni behudaga aytmayman. Qani o'g'lim, kalitni oling-ku. Mardlarga rahmat aytib, Toshkentga yo'l oling. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Dada, kechirasizlar. Bu ham men bilan boradimi? Ha. Sen bilan birga boradi dedim-ku. Bu Tikoga sig'maydi-ku. Yashavor o'g'il, barakalla. Nega xolmisan, kompyuter? Axir sen hamma narsani bilasan. Hamma narsa qo'lingdan keladi, kompyuter.
اگر شو قونوخلر و زکولر تلاودن یتوب چقسی کین منی تینچ قویسن یوق سن دایم ایشلب تورشین کیرک کامپیوتر رحمت اول کمولت نامدن فخری یارلق تاپشیرسن جدا قلیسن یک کامپیوتر کین دستورین اوزگرتیریب کیمیاچیلرمی فیزیکلرمی یوکی تاریخچیلرنینگ اورتاسیدا اوتکازیلادیگان تالوگا یوبارمن سینی درسگه کیم کیرادی سن شونداق هم همه نرسانی بیلسن کامپیوتر ایش قیلیب ایشدن چیقیب قولمسن بولگانی قورقما چیقمایسن Menga qara. Menga qara iltimos. Men seni taniyman. Senchi? Meni taniyapsanmi? Men ham seni qayerdadir ko'rgandekman. Nega ko'zlaringdan ko'zlarimni ololmayapman? Shunaqa ham bo'ladimi? Faqat ketib qolma. Iltimos, ketib qolma. Toshkentning o'rtasida xuddi osmondan tushgandek turibsan. Seni qayerdan topaman? Qayoqqa ketyapsan? Ketma, iltimos. Menda ixtiyor yo'q. Ixtiyorim avtobusda qolgan. Senga nima bo'ldi? Kompyuter? Mashinani haydasang-chi? Senga nima bo'ldi? Voy, nima qilyapsan? Mashina ishlab turibdi-ku. Nima qilib turibsan? Quloq otam bitgani nima balo? Senga nima bo'ldi, kompyuter? Men mashina haydashni unutdim. Ketdi. Menga ketib bo'pti, yur tezroq. Menga hajolamagi, xo'pmi? Yaxshi. Jayxonni sardoriga yo'l beringlar. Pocht, pocht, pocht. Voy! Voy! Ey! Voy! Kechirasiz. Men bilmasdan. Siz? Siz qayerdan paydo bo'ldingiz? Beri gelçi. Ey ey. Oy hukus. Ne madde deysen? Koy varin. Koy varin. Kani? Bop da aldik. Bop. Tinchli bo'lsin. Luklarini buzib qo'shmadimi kompyuter? Yo'q. Kompyuter? Kompyuter. Kompyuter. Qiziq. Ketdi, yur. Qani og'alar? Yana bittadan. Endi akasi ish tugataylik avval. Ha, buni ishga nima aloqasi bor? Oling. Mani do'rinda bir gumbillatib qolinglar, o'g'i. Oling. Yo, rahmat. Olavering. Asma, aloqa. Jayxun, jayxun, jay. Endi og'alar, gap bunday. Bizni qiz chiqadi. Bor chiroqinglarni o'sha yoqqa qaratib yoqasizlar. Yaxshi. Hamma bajaramiz. Azizlar, endi hozir men mana shu go'zal sahnaga komanda sardorlarini taklif qilsam. Guldiroz qarsagilar ostida Toshkent shahrining Turon komandasi sardori Akmal Sharif Xo'jayevni taklif qilaman. Xorazm viloyatining Jayxun komandasi sardori Rano Otajonova. Qarsagilar.
Muhtaram tomoshabinlar. Oling. Tanlovimizning qoliga ko'ra endi navbat sardorlar bellashuviga. Yaxshilik bo'lsin. Qadimgi o'zbek rasm rusumlaridan aytishu. Tushunarli ya? Ana chiqdi. Tezroq qani o'g'il. Hozir qiz. O'g'il bir kering. Qani? Bosh qizga qaratib yo'qing. To'g'ri. Tayyorlan. Boshla. Yo'qing. O'g'il, buni nima qilib qo'ydi? Ey, kallavaram! Stop qil! Hozir o'zim hammasini to'g'rilayman, xolis bo'l. To'g'rila! To'xtat, sen Voy! Ay! Kim bor? Men. Sezdim, ha. Endi tamomman. Tunki. Kim bor? Men. Kimsiz? Yoruroqqa chiqing. Oy, kompyuter. Yer ustida ham, ostida ham menga duch kelganingiz kelgan ekanda. Hech qayer zilat yemadimi? Yo'q, shekilli. Qo'lingizni bering. Men sizni yorug' dunyolarga o'zim olib chiqaman. Hurmatli tomoshabinlar. Hurmatli tomoshabinlar. Texnik nosozliklar uchun sizlardan uzr so'raymiz. Mana sardorlarimiz ham topildi. Shunday qilib, navbat sardorlar bellashuviga. Marhamat. Çayfon grubunu kurdu.
shoshmang Rano. Rano. Voy, qaramaysizmi? Bormaysanmi? Rano. Haligi siz menga yoqib qoldingiz. To'xtang. Men sizni qayerdan topaman? Xorazmdan. Eşini aç. Polvon! Kompyuter. Nega indamasdan chiqib ketding? Yaxshi ko'rib qoldim. Dunyo nima? Yo'q. Dunyodan ham azroq narsani. Эх, компьютер. Ого, қараң қандай балық тұтты. Қоғыр, я қоғырып кеп алуар. Хоп болады. Ахмет. О. Абу. To'yni qachon qilamiz? Nima? Uylanmoqchimisan? Nima? Uylanmoqchimisan deyman. O'qimagan. Ha, men Sardilla bilan Ra'noning to'yini aytyapman. Ha, endi bolalarning to'yi sen aytgan kuni bo'ladi-da. Unda avgust oyida qilish kerak. Avgust desang, avgustda. Pishiqchilik payti. Bu yaqin atrofda jabbor hofizga teng keladigan yo'g'a. Ha, ey. Ha, ey. O'zing yaxshi odamsan u. Ashularning farqiga bormaysan. San'atni tushunmaysan, jo'ra. Mana. Murod baxshini qara. Bay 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 bay. Qo'shiqda faqat siyosiy biz tushunmaydigan bo'lib qoldik. Yo'qol. Yo'qol. Qizg'a ekansan-u. Qayoqqa yo'qolaman? To'rt tomonim suv bo'lsa, nima men baliqmanmi senga? Qani. Nabiya qara. Qo'l bor bo'lsa hayda. Tur yo'qol. Sen ne yapıldı o sen? Hafızı diye bozayım lan bir gavar. Hazırlan iyi olur lan de hindi çöre. Ya tez, tüslü lan. Çüyemmen, çüyemmen. Çakalın yendi. Bakırma. Bana çüyemmen. Diye örgüldüm. Takın yen yakın hoşlanmış ha. Destinden. Mahmut Ağa'nın rosa babladıyız da bocayı. Haydar. Tavba qildik maşarif. Hoş kimdir ekan? Jabbor hofizga gap yo'q. Ha, shunday bo'lsin. Jabbor hofizga gap bo'lishi mumkin emas. Sal bo'lmasa. Torroling og'a. Kimsiz Oralda qolib ketishimizga sal qoldi-ya. Kela qoling. Buning ko'chadan beri kemay qoldi. Uylantirmasa bo'lmaydiganga o'xshaydi. Men ham shuni aytyapman-da. Uylansin. Uylanaman. Voy, hayriyat-e. Rostammi? Tinchlik bo'l. Bir yildan beri gapga kirmasding. Ha. Hazilmi, chiniymi? Hazili yo'q, rostdan uylanaman. Voy. Unda aytchi, kimning qizi? Qaysi mahallada? Mahallasini bilmayman-u, lekin Toshkentdan emas. Nima? Amerikadanmi? Hoy bola, bilib qo'y. Tirik ekanman. Qishloqdan qiz olmayman. Ha, tushundingmi? Nima shaharda qiz qurib qoptimi? Agar meni ona desang, namuncha valdirisan, ha, namuncha valdirisan.
Kim ekan o kız? Xorazmdan. Xorazmdan? Bekor aytibsan. Men kelin qilsam, faqat Toshkentdan kelin qilaman. Ey og'zingga qarab gapir. Na muncha osmasan, ha? May qara o'g'lim. Ey uylanmaysan. Dilbarni qara, qanaqa yaxshi qiz. Oy, har safar Dilbar deysiz. Dilbar meni kursdoshim, do'stim. Nega tushunmaysiz? Nima qildi? Juda yaxshi. Uni qanaqa oiladanligini bilasanmi o'zi, a? Onasini qanaqa ishda ishlashini bilasanmi? Dadasi katta biznesmen. Akalari soliqda, boshxonada ishlaydi. Hamma qarindosh urug'lari qozo-qozola. Ho, bo'ldi qilvaysaqi. O'g'ling bilan gaplashgani qo'yasanmi yo'qmi? Ha, men o'lganimdan keyin bemalol massa qilib gaplashaverasizlar. Uf. Yana boshladi. Har narsani janjalga aylantiraverasizlar-ya, dada. Yo. Manda nima? Xorazmdan uylanaman degan san? Xorazmlik qizi yuragidan sevib qolgan san? Men pirchoq. A o'g'lim. Uylan, uylan dedinglar. Uylanaman dedim. Manda nima ayb? Uf. Hamma vaqt ayb menda. Men qara o'g'lim. Sen onayni xafa qilma. O'sha xorazmligini qo'y. Yo'q. Voy. O bermasang qanaqa uylanasan? A? Uylanaveraman. Ahmoq. Ko'zmi ko'rinma. Yo'qol. Dadasiz gapir. Gapir, gapir, ichingda qolib ketmasin. Oyim chizgan chizig'idan chiqa olmaydigan bo'shang odamsiz. Qaytar. Nima deding? Men kimman? Bo'shangman? Hey, o'lsasan. Voy. Voy. Hey. Voy, o'lmasam. Voy. Man urdiza, dada. O'g'lim. O'zingiz o'g'lingiz urdiza. Uyingiz yelka bir chuqurni ko'rsin. Nega urasiz? Nega bolani urasiz? Biz sizni sog'inib kutib o'tirsak-ku, siz kelib o'g'il bolani xafa qilib urasiz. Sizni o'zi cho'li biyobonlarda yurib-yurib bag'ringiz tosh bo'lib ketdi. E boring. Akmal. Akmal. To'xtang, Xurshid. Ha, aka, tinchlikmi? Akmalni ko'rmadingizmi? Yo'q, nima bo'ldi? Hech narsa. Ha, ertalab ko'ruvdim. Rahmat. Soat nechida? 2-chilar atrofida. Ha, bola ya, bola ya. Qidirmagan joyim qolmadi, qayoqda yuribsan? Qayoqda bo'lsang ham ke, o'g'lim. Odamning yuragini qon qo'rding-ku. Mendan o'tgan bo'lsa kechir, o'g'lim. San urgan qo'llarim sinsin. Mendan o'tgan bo'lsa kechir, o'g'lim. Kechir. Kechirdim, dada. Tush pastga. Faqat o'sha xorazmlik qizdan boshqasiga uylanmayman. Tush dedim. Bo'pti, roziman. Rozisiz, a? Yaxshi, hozir. Bolaqo. Qo'yamiz. Sekir, ada, sekir, tortma, tortma. Rostdan uylanmoqchimisan? Ha. Nega Xorazmdan? Bilmayman. Dada. Bilasizmi, u juda ham uni yaxshi ko'raman. Ko'rmagansiz-da, dada. Ha, ko'rsat. U ketdi. Endi Xorazmga borish kerak. Xo'p, boramiz o'g'lim. Nima, Xorazm deganing qochib ketibdimi? Oyimga nima deymiz? U yog'ini menga qo'yib ber. Yashang, dada, zo'rsiz-da. besh tashang. Yana o'g'lingizning gaplariga rozi bo'ldingizmi? Maklu. Sana onangni o'zisan. Onamni gapirmang. Meni onam jannati. Ha? Sani onang jannati.
lekin singlingni hayotini do'zax qilib ketdi. Bechora singling Ranoga qarasang, odamning yuragi ezilib ketadi. Ey! Bilib qo'ying. Xorazmlik qizni olib bermayman dedimmi? Olib bermayman. O'lvormaysanmi? O'lvormaysanmi? Ha dada, ichkari issiqlik qildimi? Ichkari do'zax. Naychi bo'lishingiz kerak edi. O'g'lim, naychi bo'lganimda ham aqiya kayni singirardim-da. Dada, baribir oyimni yaxshi ko'rasiz-a? Hamma injiqliklarimni ko'targandan keyin oyingni yaxshi ko'rmasdan qo'shnimizni olaparini yaxshi ko'radi. Oying ajoyib-da. Noyob. Xudoyim, bormanglar desam ham baribir ketishdi-ya. Uf. Baxtiyor. Voy, oyijon. Rana qolan keldilar. Assalomu alaykum. Assalom. Shunaqa sog'inib ketdim seni. Xolajon, akamlarchi xorazmlik qizni yaxshi ko'rib qoptilar. O'shanga uylanmoqchilar. Rostana? Ha, dadam kuyovlari bugun Xorazmga ketishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisan? Bundoq xabar olayam demaysan. Tinchmi? Tinch. Opang o'lib qolsa, ishing bo'lmaydi. O'zi nima gap? Qo'ng'iroq qilibsiz, men yo'q edim-da. Ha, mani ishim tushsa hech kim topilmaydi. Ha? Sen nima gapirsan? A? Shpion? Hamma gapni yetkizdingmi? Men shpion emasman, James Bondman. Bor, uyga kir. Bor. Ha? Rano. Ho. Ha? Kechirasiz dada. Yaxshi ko'rmay qolsam, majnun. Uyqusirab qopman. Sani Buxorodagi kuchliroq donalarga o'qitib yormasam, bu kechda tentak bo'lib qolasan. O'zing tut. Yaramas. O, bola degani bunaqa bo'lmaydi. Sal narsaga Rano. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunaqa ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Assalomu alaykum. Bu mening o'g'lim. Urganchga ketyapti. Sal ko'zigacha ajrilgan bo'lib qoldi. Shunga bir dam solib qo'ysiz. Xo'p bo'ladi. Devochki, nalchilik. Tezroq. Qani mehmonlar, marhamat. Ey barometon kimsa yo'lda. Mana senga qizlar. Meni shogirdlarim. Ilamat
manga qara. Yana shuncha yo'l bosib Xorazmga boramizmi? Shu qizlardan bittasini tanlasak bo'lmaydimi o'g'lim? Barakalla. O Majnun. Ha bularga qara. Dada, uylansam faqat Xorazmdan uylanaman. Ey yaramas. Orninga tur. Yur. 500 km yana sen bilan. Qachongacha teshikka qaraysan a? Dag'lama uy, tayyor mashin. Munchalaysan. O'z yoqtirmasa nima qilay? Hoymay qara. Parkka bor. Muzqaymoq yedir. Halinchakda uchir. A halinchagi bilan muzqaymoq uyda bo'lsa nima qilay? Qanaqa bolasan a? Erkakmisan sen o'zi? Qani tur. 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 Jin nimasi? Nima bo'ldi senga? Hech narsa. Sen menga yoqib qolding. Xo'p desang, uylanaman. Sadila, bor uyinga. Uyat bo'ladi. Baribir men seni yaxshi ko'rmayman, bor. Jo'na. Voy topgan gapiga qara. Hey, hey. Boring. Qayta orqangga. Voy toba, bitta qizni eplomadi ya. Hozir ko'radiganingni ko'rasan mandan lapashay. Qay, aytinga. Ko'rano. Men senga baribir uylanaman. Bilib qo'ygan, xo'pmi? Ko'ramas qani. Hay bola. Bu yoqda stress, u yoqda. Men nima qilay? Qaytdim senga. Hay, ish hali pishgani yo'q. Pishmasin mayli. Qaytdim bola. Olinga. Ay! Ay! Hozir ko'rasan mandan. Ay, ay. Qayga aytyapman? Jiqqinaman qo'yinga. Pulim ko'pmi? Ha, ko'p. Ey! Qaytmaysanmi? O'limga qolar, qo'ying. Mendan ko'r bola. Ay, ay. Aytdim senga. Ay! Bor orqangga qaytdim. Ey bola! Xush kelibsan. Xush vaqt bo'ling. Qaysar pochchang Xorazmga ketdilar. Xorazmga? Ha. U qiz Xorazmni qayerdan ekan? Sani Xivena. Meni Xivam qoptimi? Meni Xivam vayron bo'lgan. O'sha yigitni hali ham unuta olmaysan, Rana. Agar unga tekkaningda-chi? Hozir Xivada tuproq kechib, jazirama issiqda yonib, kuyib yurar eding. Xudoga shukr qil, singlim. Shukr qilyapman-ku. Shukr opa. Eringdan ham o'sha xorazmligingdan ko'ngil uzolmaganingdan mana ajrab o'tiribsan. Ha, farzand bo'lmagach nima qidaysiz? Ha, ko'ngil bo'lmagandan keyin hech balo bo'lmaydi-da. Xafa bo'magin o'zingim. Seni shu ahvolga tushishiga o'sha yigit sababchi. Hammasi xom xayol, yondim, kuydimlar. Opajon. Agar o'sha qiz yaxshi bo'lsa,
Xo'p deya qoling. Iltimos. Voy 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 voy. Voy toba. Ha. Sen ham o'zi beganadan battar ekansan. Sen oturup dur. Ben hazır durayım. Otamur otağa. Uyda mısınız? İyi ya şükür. Assalamu aleyküm ağa. Berda mısınız? Yakşı yürüpsiz mi? Uz yakşı mısınız? Otamur otağa. Şaşıp durun ben. Tez bölün. Ne demek? Bir cahaya. Aman değil mi? Bir cahaya bağırıp gelişimiz gelin. Ya. Bölün bölün. Hobi. Yo yo yo. Vakti yok. Bölün bölün. Şaş yapın. Çok kız olursunuz. Keyin keyin. Tez de keyin çıkın. Sharifjon xayollab qoldilar, tinchlikmikin? Ish ko'pda. Unga ham osonmas, tunukin daradan beri kelmaydi. To'g'ri. O'zi ham juda. Yaxshi o'tiribsan, choylab olma. Bolaligidan shunaqa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, mayting. Bizda nazaring kuylarimga g'azaldir men uchun. Anchaning asaldir. Boylano, yaxshi yigitsiz. Assalomu alaykum. Qizim, Rana. Dede. Ishqilib. Shunchalik og'ir mehnatiga yarasha Masharifni ham omadini bersin iloyim. Ha, aytganingiz kelsin. To'g'ri aytasiz. Baxtli bo'l iloyim. Dadajon, keldingizmi? Rano qizim, tug'ilgan kuning bilan chin yurakdan tabriklayman. Rahmat, dada. Mana bu arzimas sovg'ani qabul qilasan. Shaxsan Sarvar akangni o'zi chizgan. Rahmat, dadajon. Katta rahmat. Og'abek, boshla. Sending güzel gelse gelir bir gelen gelse gelir bir gelen Arif şiir gazel gelse gelir bir gelen gelse gelir bir gelen Alemde sana teng yok okşaşkan tapılmaz Alemde sana teng yok okşaşkan tapılmaz Dedlerle eser gelse gelir bir gelen gelse gelir Eser gelse gelen ömür gelen Masharifjon, ochig'ini aytsam qizingizni tug'ilgan kuni bilan muborakbod etish uchun xonadoningizga tashrif buyurganim yo'q. Ranoxon albatta iste'dodli, zukko, bilimdon qiz. Mana kuni kecha Toshkentda bo'lib o'tgan quvnoqlar va zukkolar tanlovida ham Ranoxon tufayli g'alaba qozondi. Shuning uchun biz ham qizingizga bir kutilmagan sovg'a tayyorlab qo'ydik. Xudo xohlasa, Ranoxon o'qishini Amerikada davom ettiradigan bo'ldi. Qisqasi hujjatlarni tayyorlab Toshkentga jo'natib yubordik. Sizga katta rahmat, Masharifjon. Salomat bo'ling. Juda yaxshi bo'ldi. Iloyim, tabriklaymiz. Sizday otalar yurtimizda ko'paysin. Omadingizni bersin. Yana bir bor tabriklaymiz. Masharifjon, qizimiz Amerikaga ketadigan bo'lsa, to'y nima bo'ladi? Ey, yuzingga nima qildi? Menimi? Nima qildi? Ko'kar yotibdi-ku. Ah, haligi. Kurashda orttirgan bu jarohatini. Qanaqa kurash? Tovuqlar bilan kurashib, tovuq polvon bo'lganda bu yigit. Ha? Hozirgi kelgan qizga turibsiz. Qani, dasturxonga marhamat qilinglar.
qaysi biri? Ana ana qarab turibdi menga. Ko'rinishi yomon emas u. Masharif boy. Bizdan yo'l so'rang. Yaxshi, yo'l bo'lsin. Meni qalin oshnam Shuhrat Xo'ja. Toshkentlik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuhrat Xo'ja o'g'li Akmalni olib siz bilan tanishib ketmoqqa ketdi. Nafsilamirini aytganda Akmaljon qizingiz bilan Toshkentda tanishgan ekan. Shuning uchun Basharif boy mehmonlarni aytib yurmaysiz. Juda yaxshi. Qani ichkariga kiraylik. Haligi yaxshi shu yerda gaplashganimiz yo'qmi? Qani ichkariga, ichkariga. Yuring, Shuhrat xo'ja. Aman, shu yerda bo'lib tura qolaman. Siz bemalol. Marhamat. Rahmat, Basharif boy. Bu yigitni polvon bolalarni oldiga olib chiq. Hop. Qani? Qo'rqsa. Lekin bilib qo'y, Ranon mendan torta olmaysan. Ha, ey. Qo'y, jahlimni chiqarib yubormasang, yo. Shar polvon, labay xo'jayin. Mehmonlarni kuzatib qo'y. İzzetliği bitti. Ho bo'ladi. Aka. Qani chiqinglar. Hop. Oldimga tush. Aytmand emas. Ada ani o'zi boshladi ko'rdim. Sharmanda qilding, ahmoq. Yoshli qiganda. Tezroq. Ho bo'la. Ha? Ha? Bera ber. Ha, ichkariga. Bir. O't. O't dedim senga. Hozir. Yaramas. Basharif boy. Yaxshi odam ekan otamurod. Juda xotam toy. Lekin qizini Toshkentga berdi. Buni ustiga azroq janjalga tushib qolganimiz yaxshi ish bo'lmadi. To'g'ri aytdingiz. Yolg'iz qizini uzoqqa bermasa kerak. Endi o'g'lim Toshkentga ketaverganimiz ma'qul. Sizlar ketsanglar ketaveringlar, men qolaman. Ranosiz hech qayerga ketmayman. San qanaqa bo'lasan, ha? Qanaqa bo'lasan? Nimalar bo'layotganini bilyapsanmi? Yev qizini Toshkentga bermaydi, bermaydi. Bermasa? To'xta, to'xta. Qochib ketaman. Qayerga ketyapsan, o'g'il? Bola biroz so'ysin. Hozir befoyda. Mayli, bir ikki kun menikida yursin. Keyin o'zim samolyotga kuzatib qo'yaman.
Bo'pti o'g'lim. Urginchda qolamiz. Moshinaga chiq. Rano. Hozir ketyapman. Assalomu alaykum dada. Gapimni eshit. Seni Sadillaga turmushga beraman. Avgustda to'ylaring bo'ladi. Toshkentlikda ko'ning bormi? Sizni tashlab qayoqqa boraman dada? Qalbimni olovlatdi Rano, tumar ko'zlar shahlo Rano, tumar ko'zlar shahlo Rano. Bilasanmi o'g'lim? Uch ikki. Yigit kishi ikki narsada yanglishmasligi lozim. Nima ekan u, dada? Birinchisi kasb tanlashda. Ha. Tasha. Qayerdasan, Rano? Qayerdasan? Seni ko'rgim kelyapti. Shu qadar sog'indimki. Sezib turibman. Shu xonadasan. Nega indamaysan? Iltimos, hech bo'lmasa derazangni ochgin, Rano. Alo, eshitaman. Kim bu? Dilbar? Ha, men. Rahmat, yaxshi. O'zing qalaysan? Yo'q, zerikayotganim yo'q. Ajoyib qissada, Dilbar. Haqiqiy kamolotchisan. Menmi? Hali ham Xorazmdaman. Mayli, Toshkentga boray, o'shanda gaplashamiz. Ikkilar. Ha, bemalol xo'jalar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Toshkentlik yigit bizni qizimizni o'g'irlab, olib qochib ketmoqchi. Namuncha vahima qilasan? Nima bala? İçinde muzin var mı? Men dadası bilen gaplaşken ben. Vahim akma. Kız bizdiki. Yürü. Hazır. İkincisi dede, ikincisi. İkincisi... Taşın taşa. Alo. Maşarip ağa. Assalamu aleyküm. Bu men Şükürcan ben. Kayırdasız ha, dalada mı diz? Yo, tinçli yani o Taşkenli yigit. Uyingizni atrafı da aylanıp yürüptü. Uralaşıp ha? Yo'q, ehtiyot bo'ling demoqchi edim-da. Ha, xo'p, yaxshi. Qo'ya. O'rildim sendan. Kir ichkariga. Hey, bekorchi xo'jalar. Ikkinchisini endi aytaman, o'g'lim.
xotin tanlashda yanglishma. Polvon. Labbay og'a. Sal qo'rqitib Toshkentga jo'natib qo'y. Xo'p bo'ladi. Iltimos yigitlar, faqat bu yerda emas. Shunda nima deb so'kganding? O'qiz deb. Hozir shu gaping uchun javob berasan, tushundingmi? Sekir qilishma. Hozir. Menga qaragi, xavotirlanma palman hozir. Uy. To'xta, qayoqqa? To'xta, to'xta, quma uni, ketsa. Mayli ketaversa. Shu ketishida. Doppa to'g'ri Toshkentga yetib oladi, nima dedinglar? Hey, Akmal! Qayting! Qizqizlashding, Akmal! Qayt! Qochib ketdi, topolmadi. Muqimga ketgan odam, adashib qaram oladi. Va, alaykum assalom. Uzr qizim, bugun tunda Akmaljon uyiga kelgani yo'q. Shundan xavotir olib, seni yoningga kelgandim. Mabodo senga qayerga borishini aytmaganmidi? Yo'q. Kecha bir ko'rgandek bo'ldim. Keyin ko'rmadim. Uzr. Agar xabar topsang yoki ko'rib qolsang, meni uyimga qo'ng'iroq qilarsan. Har holda begona joy, adashib netib yurmasin deyman. Xo'p, xo'p, qo'ng'iroq qilaman. Xayr. Mayli, yaxshi boring. Rahmat qizim. Akmal qayerda? Akmalmi? O'sha yerda. Qayerda? Hamma boradigan joyda. Och eshikni. Sadulla, eshikni och. Dada. Dadajon. Tinchlikmi? Qo'rqib ketyapman. Nega? Akmal yo'q, dada.
Rana? Akmal yok. Oy, başım alam gitti. Rana. Oy, başını boğa. Başım. Başını boğa. Akmal. Karay. Oy, ne mi buldu? Tinçliği mi? Bilmiyorum. Rana. Akmal. Rana. Su, hop gini. Su? Hazır. Rana. Rana. Başım alam yaptı. Ne mi buldu yaptı uzun? Ne mi buldu yaptı? Yaramaz. Hozir borib sadlarni go'shinayman. Nima? Voy, qo'rqib qoldim. Sadlarni nimaga aralashtiryapsiz? Ha, o'shada Akmalni yo'qligini Ranoga aytgan. Iye. Akmal qayerda ekan? Toshkent ketgandir. Voy, yo'da, masharbag'a. Qumga qochib ketdi-ku. Qumga? Polvon. Polvon. Kechir baqildilaring. Salgina qo'rqitib Toshkentga jo'natib yuboraring demaganmidim? Hoy, qumga qochgan bo'lsa, nima qiyursanlar, ahmoq? Yigitlar oldimizda bitanlami? Ey, yapiloq. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti. Hamma joyni axtardik, hech qayerdan topolmadik. 3 kundan beri qidiramiz. Kim biladi deysiz, qayerga ketganini hech kim bilmaydi. Hoziroq Suraxo'ja bilan yetib kelinglar. Ha, tez yetib kelmasanglar bo'lmaydi. Nimaga yo'qoladi? Rangi qara, o'zing tutib ol, yig'lama matku. Qo'lga ol o'zingni. Bunday qilasan. Yig'ishtirgini yig'ishtirganda hozir kech samolyotga o'rgizga chiqta olasan. O'sha yerda Otamurod uyida uchrashamiz, tushunarlimi? Tushundingmi? Men 6 soatga yetib boraman. Men Buxorodaman. Ha, Buxorodaman. Xudo xolisa o'g'limizni topamiz, matlu. Akmal! Qayerdasan? Akmal! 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 Qayerda bo'lsa ham, tirik bo'lsa bo'lgan Otamurod og'a. Yaxshi niyat qilding, do'stim. Akmal! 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 Shukrat hoja. Va o'g'lim, o'g'lim. Qo'y. Qayg'uravermang. Albatta topiladi. Hammasiga siz sababsiz. Men bunaqa bo'lishini bilmagandim. Aytganimni qilganingizda bunaqa ishlar bo'lmasdi. Ketmayinga. Sizim, yig'ma beni. Mani katta o'g'lim bo'ladi u. Suqrot xo'ja topiladi. Ha, topiladi. Singlim, yig'lamang endi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'lamang. Ye, ana, pasta. Ana, pasta. Qarang-qarang, to'xtatib oling. Akmal, oğlum. Voy bola canım. Voy bola canım ey. Voy canım bola, dur. Bırak kal bola. Kerek, bırak kalayım. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Yaxshiman dada. O'zingiz yaxshi keldingizmi? Doktor keldimi? Keldi. Menga qara qizim. Sen kechirmadim, bunaqa qo'rqitma, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi.
Mayli, men kirib biroz dam olay. Dada. Ha. Topildi. Tirik ekan. Lekin aytganimdek to'y avgustda. Qizim, shu toshkentli yigitga aytgin ketsin. Menga sensiz dunyo qorong'u. Sensiz qiynalaman qizim. Qiynalaman. Men ham sizni tashlab ketmayman. Hech qayerga ketmayman sizsiz. Sizni tashlab ketmayman, dada. Dadajon. Qachongacha sari deb ona ikkimiz xor bo'lishimiz kerak, a? Bunga qarab o'tiramizmi dadasi? Shu bugunoq ketamiz. Nega indamaysan? Bunga qara. Indamay o'tirishni qara. Biror narsa desang-chi, bolam? Keta olmayman. Ana. Jigar bag'rimiz ezilib, qon bo'lsa ham, buni topagan gapi bitta. Keta olmayman. Axir otasini bambit qilib qizini senga olib bera olmayman-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Baraka top qizim. Rahmat. Nima uylanaman desang, Xorazmlik boshqa qizlar Amudoraga oqib ketganmi, a? Mana Guljamolni qara. Voy parilarda choyni olib kirganini qara o'g'lim. Agar xolasang, bu ham Xorazmlik. Ha? Shunga uylanib qo'ya qol. To'ppa to'g'ri. Mayli, ketamiz. Faqat Ra'noni yana bir marta ko'ray. Xo'p. Keyin ketamizmi o'g'lim? Ketamiz. O'zim o'rgilay. O'zim o'rgilay sendan. Salom. Yaxshimisiz? Kompyuter xona 2-chi qavatda. 2-chida? Ha. Rahmat. Anvar, mana bu so'zni tushunmadim. Kompyuter xotirasida bor. Xo'p, rahmat. Arzimaydi. Hali ham ketmadingizmi? Keta olmayapman. Endi nima qilmoqchisiz? Men sizni sevaman. Nega jimsiz? Avgustda to'yim bo'ladi. Keling. Alvido, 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 alvido. Ketar bo'lding, qayta olmayin, qaytmayin. Qalbing mumkin, ayta olmayin, aytmayin. Dilim chorlar bo'lsa ham keni tayin. Ketar bo'lsang, boqmay ket yor ortinga. Parvo qilma ko'zlarimning yoshiga. Ne savdolar tushmas kishi boshiga. Yolg'iz endi suyangim bardoshimga. Ketar bo'lsang, boqmay ket yor ortinga. Gülüm gülüp git, hayollarin tülke tülke kılıp git.
Xudoga shukr ota Murod aka. O'g'limizni ham topdik. Sizlar ham ko'p aziyat chektingiz. Rahmat aziz opa. Nima deysiz og'a? Yana bir bor sovchilikka borib ko'rsangmikan? Maqtov nima deysan? Mayli. Chunki voqeadan keyin Masharov boyam qayishib qolar. Shuni aytaman. Yuragini tashlab ketma kerakmas. So'zlab ko'nglim g'ashlab ketma kerakmas. Sen ham ko'zing yoshlab ketma kerakmas. Ketar bo'lsang boqmay ket yor ortinga. Kipriklarim muhabbatga dor bo'lar. Aytgim seni mendek sevgan yor bo'lar. Ikkimizga bitta dunyo tor bo'lar. Ketar bo'lsang boqmay ket yor ortinga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ketdik. Qayoqqa o'g'lim? Toshkentga oyijon. Toshkentga ketamiz. Dindaymisan? Ha, biz hozir sovchilikka boramiz deb o'tiribmiz. Ha? Ahmad, o'g'lim. Sen ko'p qizishma. Men uylanmayman Xorazmdan. Menga qara bexalar. Nima? Biz senga o'nchoqmizmi? Ha? Ketmasangiz o'zim ham ketaveraman. Voy to'g'ri. To'xta, to'xta. Alo. Alo. Akmal. Rano nimasi bo'lmay qoldi. Qayerda bo'lsangiz ham tezroq yetib keling, iltimos. Masharif akaning o'zlari iltimos qilyaptilar, tezroq yetib keling. Masharif boyakaga ayting. Sadirlan chaqirsin. Nima gap, o'g'lim? Nima? Qaytaylikmi? Haydang, dada. O, menga qara. Nimalar deyotganingni bilasanmi? Dada, haydang. Qaytish yo'q. Hay. Dadasi? Namuncha shapayasiz. O'g'limiz rozi bo'lganda tezroq Toshkentimizga yetib ola qolaylik. Haydang. Ablaq bola bo'lsan.
Xo'sh. Iye, kechirasiz. Chekavering, chekavering. Qo'rqmang. Krizis o'tdi. O'zini bu bo'yin ekan. Yuragi, yuragi xuruj qilgan. Meditsina tilida nevroz deyiladi. Haligi, yoshlar, yoshlar. Go'yo butun dunyoni tashvishi shu yoshlarning boshida. Ha bo'lmasa shu yoshda yurak nimadan siqilishi mumkin? Siz tashvish tortmang. Uyda davolasa ham bo'laveradi. O'zim navbatchi hamshira yuboraman. Xo'p, tavarab turaman. Xudoga bir yoqmagan ishim bor ekan. Bu nima ko'rgulik? Sizda ayb yo'q. Ayb menda. Ayb menda dedi. Senda nima ayb? Hayot qo'ning kishi ekanligini bilmadim. O'ynab kulib ketaveraman deb o'ylabman. Nega gapirma? Shoshamda gapirma. Men yoshga kirgandayman dedi. Dada. Men roziman. Men roziman. Avgustda to'yni boshlayvering. Sen dinle gap. Og'ir gap aytgan bo'lsam uzr, shodagi. Gap yo'q ekan. Hayotim mazmuni shu yakka yagona qizim. Meni ikkita o'g'lim bor. Sizni qizingizni o'z qizimdek yaxshi ko'rib qoldim. Lekin tengi chiqsa tekin ber degan gap bor. Yakka yagona qizim desam tushunmaysiz. Uzoqqa berib yuborsam mana bu koshonalar hammasi gursonga aylanadi-ku. Demak hech ilojingiz yo'q-da. Yo'q. To'g'ri qilasiz. Meni ham bitta qizim bo'lganda uzoqqa bermasdi. Bu uylariz bo'lsa hashamatli nima ish qilasiz? Yerlarim bor, ozgina. Qancha?
Ming gektar. Sizlik qancha? 6 sotik. Ko'p ekan. Oy. Siz ham og'ir bo'ldingiz. Unday demang, Rano. Akmal. Hech qisi yo'q. Urinmang faqat. Men bir pasda qarib qoldim. Shu paytgacha taqdirimni o'zim yarataman deb o'ylardim. Endi esa qismatimni boshqalar yaratayotgan sezib qoldim. Rano. Siz Toshkentga ketavering. Rano. Mendan xafa bo'lmang. Men anavi qo'shnimizni o'g'liga tegishga rozilik berdim. Avgustda to'y. Faqat meni qarg'amang. Men sizni sevaman, Rano. Men ham. Men bunga ishonmayman. Lekin boyagi gaplaringiz. Men bunga ishonmayman. Endi bo'ling. Yaxshi edi, bo'ling. Faqat meni qarg'amang. Rano. Men bunga ishonmayman.
o'sha yoqdan kelin olmaganimga Xudoga shukrlar qilaman. O'g'lim ketdik dedi, kelaverdik. Buni ustiga qiz xasta chiqdi. Yo'q, otasini o'zi Toshkentda o'qigan bo'lsa ham hech gapga tushunmaydi. Ayoli bilan gaplashay desam, u ham olamdan o'tgan ekan. Akmal juda xafa. Dunyo ko'ziga qorong'i bo'lib ketyapti. Bolam bechoraga rahmim kelyapti. Agar o'sha qizni otasi rozi bo'lganda edi, bag'ri toshlik qilmasdan. Men ham mayli, xo'p degan bo'lar edim. Ham mahallamizda bittasi geldi, getdi deb yursa, osmon uzilib yerga tushmasdi. Bolam o'zini yiyapti. Nima qilishimni bilmayman. Opa, o'sha odammi? Ismi nima ekan? Ismda yo'q. Masharibmi deyey? Mama Sharibmi deyey? Otajonov emasmi? Ha, shunaqa? Sen qayerdan bilasan? Nega bilmay? Opajon, axir bu o'sha kishi-ku. Voy, shuning uchun Toshkentga qiz bermayotgan ekan-da. Opa, u biram yaxshi odamki. Biz uni baxtsiz qildik. Rana, Rana jonim. Voy. Ha, opa. Voy, o'lmasam. Nima bo'ldi? Voy, mangina o'lay. O'sha otajoni pini qizini oti Rana. Rano? Voy. Ha. Rostam. Bo'lmasam-chi. Atrofida bo'lib parvona Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarimda bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarida bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Bag'ringni yoqib Nobud qilmayimdi o'zingni Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarimda bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Seni daryo bo'lib olib ketar Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar Hatto tushlarida bo'lasan paydo Tinch qo'ymaysan hatto kechalar Kulfatlarga etding muftalo Butun vujudini egarlagan dard Endi davosini topolmas asno Buncha beshafqatsan aytgin beshafqat Seni daryo bo'lib olib ketar
dardingdan to'kilgan ko'z yoshlar. Hatto tushlarimda bo'lasan paydo. Tinch qo'ymaysan hatto kechalar. Seni daryo bo'lib olib ketar. Ortingdan to'kilgan ko'z yoshlar. Hatto tushlarida bo'lasan paydo. Tinch qo'ymaysan hatto kechalar. Ashula etib yurasizmi? Aql o'rgatmagan bitta san qoluvding. Alo. Alo, Dilbar? Sanmisan? Qayerdaman? Dadam mashinalarini tomidaman. Ha, yulduz sanab o'tiribman. Yo'q, bugun bora olmayman, Dilbar. Hali yulduzlarni sanab ulgurganim yo'q. Bo'pti, xo'p. Aka? Oxirgi maslahatimni bersam bo'ladimi? Gapir. Xullas aka, butun vaziyatni o'rganib chiqib, mana undoq qaror keldim. Siz xorazmlik qizni boshingizga ortib yurmang. Bu tashvishni qo'ying. Xo'sh. Mana, Dilbar uylaning. Vokinoy bo'ladi. Butun mahallani uyushtirib, kibenjama ustida tashlaydi. Ikkovingiz umringizdan oxirigacha kiben o'ynab yurasizlar. Mabodo oyimga bosh maslahatchi emasmisan? Assalomu alaykum, Xivaga. O'tiring. Umar ko'zlari shahlorano. Umar ko'zlari shahlorano. Masharif. Keldingizmi? Ha. Sunmasin yoshlik o'ti. Ko'chamdan turgin o'ti. Vaqtingdan baxtim. Meni kechiring. O'shanda siz hammadan ajratib ololmadim. Sizsiz bu dunyoda o'kaydi yashadim. Menam bu dunyoda yaxshi yashayman. Masharif aka, biz baxtsiz bo'ldik. Endi 2 yoshni bebaxt qilmang. Akmal meni jiyanim. Bu og'ir ish. Buni iloji yo'q.
Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom. Nima yangiliklar Kamolaxon? Domla xush xabar. Rana Otajonovani magistraturada o'qishini davom ettirish to'g'risida Amerikadan faks oldik. Xo'sh. Juda ham yaxshi. Alo, Masharboy. Alo. Ya, assalomu alaykum. Qanaqa xush xabar? Amerikaga? Ha, yaxshi. Hop, hop. Nabay. Ahmadlu, qalaysan? Yaxshimisan? Nima yangilik? O'g'il ko'rdingmi? Nima? Nima? Akmal Amerikaga o'tibdimi? Ha! Tabriklab qo'y, o'p qo'ygin. Xo'p, xo'p, xo'p. Menga qara Maktuba. Borishimga bir cho'qim oshib qo'y. Xo'p, rahmat, rahmat, rahmat Maktub, rahmat, xo'p. Dilbar? Xayrlashyapti misana? Men senga qo'ng'iroq qildim, Dilbar. Telefoning ishlamadi. Mana bu suratingni olib qo'y. Men uni kitob orasida saqlardim. Kechalari uxlashimdan oldin to'yib-to'yib qarab olardim. Endi uni sevgilingga ber. Dilbar, bilasanmi? Menga qara, sen meni eng yaxshi do'stimsan-ku axir, Dilbar. Yaxshi qol. Xayr. O'g'lim. Yaxshi bo'lsin. Yo'l bersin. Voy dadasi. Hey. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xat yozib turgin. Qo'ng'iroq qilgin, xo'pmi? Qayerdiligini aytsang, o'zi xat yozadi senga. Olajon, Rano Jaman bo'p ekanmi? Yaxshi etuvar. Omon bo'l. Men qarama Sharibjon. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi, jo'ra. Keling, jamadoningizni menga bering. Rahmat. Xolajon? Ha, Baxtiyorjon. Baribir biz aytganimiz bo'ldi. Pasportingiz yoningizda? Ha, yonimda. Menga bering. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Bo'lmasa yo'q. Excuse me, sir. Can you change our places, please?
It's not problem. Okay. Thank you very much. Thank you, sir. Good luck. Turamiz salomlashmay bo'y